Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Demak, biz sizlar bilan geometriyadan 12-chi darsimizda, ya'ni mavzu aralash bo'lim mavzusidamiz. Xo'p, bu yerda qaranglar. O'tkir burchakli bo'lish uchun mana eng katta tomoni ham uning kvadrati, qolgan ikki tomonlarning kvadratlari yig'insang kichik bo'lar ekan, ya'ni eng katta tomoni ham. Bu Pifagor teoremasidan kelib chiqqan, ya'ni agar bitta burchak 90 gradli, ya'ni to'g'ri burchakli uch burchak bo'lsa, o'rtada tenglik bo'lardi, to'g'rimi? Pifagor teoremasi, ya'ni o, gipotenuza katetler kvadratlar yig'indisiga teng edi. Gipotenuzaning kvadrati. Bu yerda esa teskari holat. Agar o'sha eng katta tomoni qolgan ikki tomonlarning kvadratlari yig'insang kichik bo'lar ekan, agar o'tkir burchakli uch burchak bo'lsa. Agar o'tmas burchakli uch burchak bo'lsa esa, ana shu eng katta tomon, ya'ni o'tmas, mana bu o'tmas burchakli. Mana masalan, mana bu yer C bo'lsa, mana bu yer A, mana bu yer B. Ya'ni o'tmas burchak qarshisida turgan tomon, mana bu ikkala tomonning kvadratlari yig'indisidan katta bo'lar ekan. Mana bu yerda shuni nazarda tutib o'tib ketyapti. Mana bu esa o'tkir burchakli uch burchak uchun, ya'ni mana bu holat uchun. Mana bu esa mana bu holat uchun. Mana shunday ayniyatlarni berib o'tib ketgan ekan. Xo'p, demak, sizlar bilan bu haqda ko'p gaplashmaymiz-da, misol yechishni boshlaymiz. Xo'p, demak, birinchi misolimizda aytilyaptiki, o'tkir burchakli uch burchak tomonlarining uzunliklari natural sonlardan iborat deyilyapti. Va deyapti, ular ayirmasi 4 ga teng bo'lgan arifmetik progressiyani tashkil qiladi deyilyapti. Shu uch burchak kichik tomonining eng kichik qiymati nechaga teng bo'lishi mumkin deyapti. O'tkir burchakli uch burchak ekan do'stlar. Masalan, ABC tomon bo'lsin. Eng kichik tomoni birinchi had, ya'ni arifmetik progressiyaning. Mana bu A bo'lsin, ya'ni uni A1 deyin. Hop, undan keyingisi, mana buni A2 deyin misol. Mana buni A2 deyinde A1'dan qanchaga ortiq bo'ladi? Ya'ni 4 ga ayirma 4 ga teng bo'lsa 4 ga ortiq bo'ladi, ya'ni A1 plus 4 bo'ladi bu. 3-chi tomoni esa mana bu bo'ladi. 3-chi qiymati arifmetik progressiyani. U esa bundan ham 4 ga ortiq bo'ladimi? Ya'ni A1 plus 8 bo'ladi. A1 plus 8. Mana shunga teng do'stlar, ketma-ketlik. Endi bizdan shart bo'lyaptiki, o'tkir burchakli 3 burchak. Endi o'tkir burchakli 3 burchakning eng katta tomoni qaysi bo'lyapti? Mana bu tomon bo'lyapti. Ana shu, ya'ni 2'de undan kichikroq bo'lgan tomonlarning kvadratlari yig'indisi, ya'ni A1 ning A ning kvadrati plus B ning kvadrati nima bo'lardi? Katta bo'lar edi agar o'tkir burchakli bo'lsa. Mana bu eng katta tomonning, ya'ni C ning kvadratidan. Mana shu formulasi berilgan edi o'zi, ko'rsalang tengsizligi 3 burchakning. Endi biz shu yerda shundan foydalanamiz. Hop, barchasining o'rniga olib borib qo'yamiz. A ning o'rniga A1 qo'yaman, demak A1 ning kvadrati plus B ning o'rniga A1 plus 4 ni qo'yaman. A1 plus 4 ning kvadrati va katta qaysi? A1 plus 8 ning kvadrati. Mana shunga teng. Endi kvadratlarga oshirib boraman. Demak, A1 ning kvadrati plus A1 ning kvadrati plus 8 A1 plus 16 katta mana buning kvadrati, ya'ni A1 ning kvadrati bu ham. Xo'p, plus 8 kirik 16 A1 va plus 64. Mana shunga teng, demak. Mana bu A1 kvadrat bilan mana bu A1 kvadrat ayrilib ketsa, bu yerda bitta A1 kvadrat qolyapti, demak A1 ning kvadrati. Xo'p, mana bu yerda 8 A1, bu yerda esa 16 A1. Qo'shsin, bu yoqqa o'tsa bu minus A, minus 16 bo'ladi, mana bundan ayrilib ketib minus 8 A1 bo'lib qoladi. Hop, va mana bu 16, mana bu 64 ham bu yoqqa o'tsa minus 64 bo'lib o'tadi va 64 dan 16 ketsa 48 ga teng, demak minus 48. Minus 48. Hop, katta 0 dan. Endi buni diskriminantga qo'yamiz. Diskriminant ildiz ostida 8 kar 8 64. Minus 4 ni minus 40, mana bu 48 ni ko'paytirsam, 48 ni ko'paytirsam 4 ni 192. 192. Hop, tenglik. Endi mana shu 192 ga qo'shaman 64 ni. Qo'shsam 256 ga teng, 256. Bundan ildiz olsam 16 ga teng. Demak 16. Hop, shunda A1 ni topaman. Endi A1 teng 8
116 taksim 2. Hop koşsam. Ne maç çıkardı bundan? Koşsam 24, 2'ye bulsam 12. A2 indi. Hop A2 den. 8'den 16'dan 8 kese minus 8 o kaladı buyurdu. Minus 8'in 2'ye bulsam minus 4. Demek 12'yi 4 buladı. Şimdi biz manfi kıymetlerini alalımız. Minimal halette buyurdu A1'imiz. Teng buluş mümkünken halas. Haz tekşiremiz indi bularını. Aralıkla koyalımız demek. Bana buyurdu 12. Bana buyurdu ise minus 4. Biyağı, biyağı ve biyağı. Hop 13 versen mi soru için? Bana işte dinksizliğimizde. Bana bunu 13 versam hop müsbət müsbət bölədi. Müsbət, manfi, müsbət demək. Hop indi bizim şartımızı görürük hatta. Yani bana bu aralıqları yeçim. Yendi manfi yeçim tamamını alalmayımız. Çünkü 3 burçakının tamamını manfi bulmaydı. Hop biz 12'ni alalmayımız. Çünkü 12 nima qat'iy tengsizlik buyurdu. Endi şart koygan ki buyurdu. Ötkür burçakning eng kichik qiymatini toping. Eng kichik qiymatining eng kichik qiymatini toping. Qanday qiymatda bajariladi deyapti. 13 ekan eng kichik qiymatni bajaradigan, ya'ni 12'den keyin 13 turadi. Undan keyingilarni olmaymiz. Çünkü bize eng kichigini toping deyilgan. Eng kichik tomonining eng kichik qiymatini toping deyilgan. Ya'ni 13. Bu esa mana E javobda keltirilgan. Hop, bu yerda aytilyapti ki, o'tmas burchakli 3 burchakning tomonlari bütün sonlardan iborat ve ularning ayirmasi 5 ga teng bo'lgan arifmetik progressiya tashkil etadi deyapti. Shu 3 burchakning eng kichik tomonining eng katta qiymatini nechaga teng bo'lishi mumkin deyapti do'stlar. Endi arifmetik progress tashkil etar ekan, ya'ni ayirmasi 5 ga teng bo'lgan, misol uchun birinchi hadimiz A1 bo'lsa, ikkinchi hadimiz A1 plus 5 bo'ladi, ya'ni 5 ga ortib boraveradi. Ana shunday qiymat bu yerda. Misol uchun eng kichkina tomonini chizmada mana bu turibdi. Mana shuni A1 desam men, ya'ni buni misol birinchi A teng A1 ga deyin. Mana bu tomonini B desam, bu teng nimaga? A1 plus A1 plus 5 ga, ya'ni 5 ga ortib boryapti. Ayirmasi 5 ga teng ekan. Hop, endi 3-chi tomonini esa C desam, u esa A1 plus nechi bo'ladi? Mana bu 5 ga ortsa, undan ham 5 ga ortiq bo'ladi, ya'ni 10 ga ortiq bo'ladi bu. Mana shunga teng demak. Endi o'tmas burchakli 3 burchak bo'lish uchun tengsizligi qanday edi? A ning kvadratiga qo'shardim B ning kvadratini. Undan katta edi 3-chi, ya'ni o'tmas burchak tomon qarshisidagi tomon, ya'ni C ning kvadrati. Mana shunga teng edi. Endi mana shuning o'rniga olib borib qo'yaman. Buning o'rniga buni, buning o'rniga esa mana buni. Bunu neyse bana bunu. Koysam A1'nin kvadratı birinci. A1'nin kvadratı plus. Hop kalsçı da A1 plus 5'nin kvadratı. Hop katta A1 plus 10'nin kvadratı. Hop endi buyurdu A1 kvadrat. Plus, mana buning kvadrati A1 ning kvadrati plus 10 A1 va plus 25 va katta mana bu A1 ning kvadrati va plus 20 A1 va plus 100. Endi mana bu A1 kvadrat bilan mana bu A1 kvadrat ayrilib ketdi. Shunda bitta A1 kvadrat qolyapti. A1 ning kvadrati. Hop, 10 A1 bu yerda 21, 21 bu yerga qo'ysa minus 21 bo'ladi. Undan 10 kelsa minus 10 A1 qoladi. Hop. Mana bu 100 bu yerga qo'ysa minus 100 bo'ladi. Undan 25 kelsa minus 75 bo'lib qoladi. 75. Va kichik 0 dan. Endi diskriminantga qo'yamiz. Diskriminant ildiz ostida 10 ning kvadrati 100. Mi plus 4 ko'paygan 75. Ko'paytirsam 300 ga teng, demak 300. Ildiz ostida tenglik. Bunga buni qo'ysam 400, 400 ni esa nima chiqadi? 20 chiqadi ildizda, demak 20 ga teng ekan. Shunda A1 im teng bo'ladi 10 plus 20 taqsim 2. Hop, qo'shsam 32 ga bo'lsam 15. A2 endi. Hop, 10 minus 20 bo'ladi, demak minus 5 chiqadi undan. Endi oraliqqa qo'yaman. Mana bu yerda 15, mana bu yerda esa minus 5.
Hop 16 versem bana bu yerde. Bana bu yerde 16 versem. Hop. 16 da müsbət. 0 desem manfi 75 demek mənim müsbət. Şərtə görə minus aralıq heçim. Mana bu aralıq heçim indi. Yəni biz deyilibdi ki 5 kə teng. Şu 3 burçakın en küçük tamamının en katta qiymətini çəkə teng bölüşü mümkün. Yəni en katta qiyməti müsbət tamamda alamız. 15-ni ala almayımız da. 15-ni aldı. Mana bir de 14 var. Mana şu 14 en katta qiyməti bölədi. En küçük tamamının. Yəni A1 tamamının. 14 degan cevap ise mana D cevapta keltirilgan. Hop demek 3-cü misalımızda aytilyapti ki quyidagi mulohazalardan qaysi biri to'g'ri deyilyapti. Qaranglar. Birinchisi aytilyapti, ixtiyoriy uchburchakning bisektrisalari deyapti. Kesishish nuqtalari mana bu nisbatda bo'ladi. Bu esa xato. Hech qanday bunaqa gap so'z yo'q bisektrisa bo'yicha. Xo'p, ikkinchisi, ikkitadan tomoni va bittadan burchagi o'zaro teng bo'lgan uchburchaklar tengdir. Ikkitadan tomoni bittadan bir ixtiyoriy burchagi teng bo'lsa, ular bir-biriga teng bo'la olmaydi. Xo'p, bittadan ixtiyoriy burchak xolos ekan, bu teng emas, bu ham ketdi. O'tmas burchakli uchburchakning o'tkir burchagi deyapti. O'tmas burchakli uchburchak o'tkir burchagi. Ki uchidan tushadigan perpendikular uchburchakning ichida yotadi. O'tkir burchakli uchburchakning hech qachon ichiga perpendikular tushib bo'lmaydi 90 gradusda. Mana bu o'tmas burchak bo'lsa mana. Uning o'tkir burchagining perpendikulari mana bu tashqari tomonda yotadi. Mana bunday ko'chiramiz. Mana bu yerda yotadi. Tashqarida yotadi, ya'ni ichkarida yotmaydi uning perpendikulari. Bu xato demak bu ham. Xo'p, endi buni istachi asosi va uchidagi burchagi o'zaro teng bo'lgan. Asosi va uchidagi burchagi o'zaro teng bo'lgan. Teng bo'lgan. Teng yonli uchburchaklar tengdir. Asosidagi burchagi teng ekan. Teng yonli ekan. Hop, uchidagi burchagi ham teng ekan. Ha, teng yonli ikkalasi yonlari teng bo'lsa, asosini teng bo'lsa, uchidagi burchagi teng bo'lsa, u burchaklar uch burchaklar tengdir degan. Ikkita uch burchak ekan, hamma yo'q bir-biri bilan teng ekan, albatta teng bo'ladi. To'g'ri, mana shu D javob bo'ladi, demak, to'g'ri javob bu yerda. Hop, endi yerni ham bir o'qib ko'rishchi, qo'shni burchaklarning yig'indisi 180 gradusdan katta. Mana bu qo'shni burchaklar yig'indisi 180 gradus-ku, katta emas-ku, undan bir xil 180 gradusning o'ziga teng bu. Bu ham xato demak. O'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, bittagina to'g'ri javob D javob qolyapti. Hop, demak 4-chi misolimizda aytilyapti, quyidagi mulohazalarning qaysi biri to'g'ri deyilyapti. Hop, A javobda aytilyapti, teng yon, teng tomonli uchburchaklarning balandliklari kesishish nuqtalari 4 3 nisbatda bo'ladi. Bu xato narsa, bunday narsa bo'lmaydi. Hop, ikkinchisida ikkita to'g'ri burchakli uchburchakning deyapti, gipotenuzalari va bittadan o'tkir burchaklari bir-biriga teng bo'lsa, bunday uchburchaklar tengdir. Hop, endi qaranglar, mana bunday to'g'ri burchakli uchburchak bo'lsa, hozir mana shunday to'g'ri burchakli uchburchak bo'ladigan bo'lsa, qaranglar, ikkita uchburchak berilgan ekanda uning gipotenuzasi teng ekan. Ham uning gipotenuzasi deyapti mana. Ikkita to'g'ri burchakli uchburchakning gipotenuzalari va bittadan o'tkir burchaklari. Qaranglar, gipotenuza teng bo'lsa, bitta mana bu burchagi alfa bo'lsa, unda ham alfa ekan. Demak, alfa o'zgarmagandan keyin mana bu tomon unga ham teng bo'ladi albatta, chunki mana bu tomon mana bu katroq bo'lsa ekan, mana bu sal o'sib ketardi unda yoki kichikroq bo'lardi. Demak, bu bitta burchagi teng bo'lgandan keyin bu tomoni ham teng bo'lishga majburda. Majbur bo'lgandan keyin hamma tomon teng bo'ladi. Demak, ular bir-biriga teng bo'ladi. Bu mana shu to'g'ri narsa ekan. Xo'p, endi qolganlarni ham o'qib qo'yamiz. Ikkita deyapti, parallel to'g'ri chiziqni 3-chi to'g'ri chiziq bilan kesishganda hosil bo'lgan ichki bir tomonli burchaklar yig'indisi 180 gradusdan kichik deyapti. Ichki burchaklari mana busi ham 180 gradus, mana bu ham 180 gradus, mana bu yeri ham 180 gradus bo'ladi. 3-chi to'g'ri chiziq o'tganda hech qachon kichik bo'lmaydi bundan. Bu xato. Xo'p, ikkitadan tomoni va bittadan burchagi o'zaro teng bo'lgan uch burchak tengdir. Ikkitadan tomoni va bittadan xo'p, mana bu tomonlar teng bo'lar. Xo'p, bittadan mana bu burchagi teng bo'lar. Lekin mana buni hozir bu holatida
Şimdi ikteden tamamı ve bitteden burçak değil yaptı. Aynen kaysi burçak ne etme yaptı bu yerde. Bittesi de bunu üstün buluş mümkün, bittesi bunu üstü olup karışık mümkün. Onda kadar bu birbirine ting bu kamaydı bu burçaklar. Harfı bu gitmedi. Bunda ham hator bu kaladı. Hop, şimdi ye cevapta etkili yaptı. Ting yönlü üç burçaklar yaptı. Balantikleri ham da, medyanaları ham bir noktada kesişedi. Ting yönlü üç burçakta mediana balandliklar hiç kaçan bir noktada kesişmeydi. Eğer teng tamamlı bo'lganda edi bu başka masala edi. Teng yonli bu başka narsa. Bu hata. Ha, bu yerde faqatgina B cevap doğru cevap bu pol yaptı. Ha, 5. misolimizda aytilyapti ki quyidagi mulohazalarning qaysi biri noto'g'ri deyilyapti. A cevapta etkili ki, eğer iki de ting tamamlı üç burçakning yaptı. Balantlikleri ting olsa bunda üç burçaklar tingdir. Albatta o ting tamamlı ekan, bitta balantlik çürse ikilisi ham balantligi ham ting ekan bir-biriga. Bunda üç burçak albatta bir-biriga ting bo'ladi bu. Ha, bunu ololmaymiz, bizden noto'g'risini so'raydi. Ha, B de etkili eğer deyapti iki de doğru çizikini, üçüncü doğru çizik kesip o'tganda diye bir tomondagi tashqi burchaklar yig'indisi 180 gradusga teng bo'lsa, bu ikki to'g'ri chiziq paralleldir. Bu to'ppa to'g'ri mana shu narsa bu ham. Demak, bunu ham ola olmaymiz. Paralleldir ichki burchaklar yig'indisi mana bu. Qo'shni burchaklar yig'indisi 180 gradusligini aytib o'tyapti bu yerda. Hop. S javobda aytilyapti. Endi to'g'ri chiziqdan tashqarida yotgan nuqtadan deyapti. Bu to'g'ri chiziqqa faqat bitta perpendikulyar to'g'ri chiziq o'tkazish mumkin. Mana to'g'ri chiziqdan tashqarida yotgan nuqtadan bu to'g'ri chiziqqa faqat bitta perpendikulyar. Albatta to'ppa to'g'rida. Bitta nuqtadan faqat bitta perpendikulyar o'tkazish mumkin xolos. Bitta perpendikulyar. Masalan, mana shu yerdan bitta nuqta olaylik-da, mana bu yerdan. Mana shunga perpendikulyar o'tkazmoqchi bo'lsa, mana bunda 90 gradus burchak ostida faqat ana shundan bitta o'tkaza olaman xolos. Ikkinchisini o'tsang desang ham faqat shuni ustidan tushadi xolos. Boshqa hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Faqat bitta perpendikulyar o'tkazish mumkin. Bu ham to'g'ri. Demak, buni ham ola olmaymiz. Hop, 3-chisi aytilyapti. 3 burchakning barcha tashqi burchaklari yig'indisi 180 gradusga teng. Bu 100% xato narsa, do'stlar. İçki burçaklar yığınısı 180 gradusga tengligini eshitgan mana u tashqi burçaklar yığınısını eshitmagan ekanman deydi-yu. Demek alfa plus beta bo'lsa albatta içki burçaklar yığınısı 180 gradusga teng to'g'ri. Lekin bunda tashqi burçaklarni olib qarasak bularni qancha katta bo'lyapti tashqi burçaklar aql o'zingiz ko'ring mana bu o'tmas burçak o'tib ketdi mana bu. Mana bu ham o'tmas burçak o'tib ketdi. A bu ham o'tmas burçaklar yığınısı 180 gradusdan albatta katta bo'ladi-ku. Demek biz bu yerde hata cevap bu D cevap bo'ladi dostlar. D'ni tanlab qo'yamiz demek. Demek 6. misolimizda aytilyapti ki 3 burchak tomonlarining uzunliklari deyapti. Sinus 30 grad, sinus 40 grad ve sinus 60 gradga teng deyapti. Şu 3 burchakning turini aniqlang deyapti dostlar. Hop qaranglar. Endi 3 burchakni chizib olaylik dastlab. Mana shu misolchi 3 burchak bo'lsa, mana misolchi mana bu tomoni A bo'lsin. Mana bu tomoni B va mana bu tomoni C deng. Endi ko'rib turibmizki, sinus 30 gradus ekan bir tomoni, ya'ni A mis teng ekan, sinus 30 gradus necha gradus nechaga teng? 1/2 ga teng. To'g'rimi? 1/2. Hop, keyingisini B deng. Bu nechaga teng? Sinus 40 gradus. Bu aniq bo'lmagan qiymat. Sinus 40 deb yoza beramiz. Hop, endi keyingisi C, eng katta tomoni, ya'ni 60 gradus. Unda izosi 3/2 ga teng. Endi do'stlar, mana shu 3 ta qiymatga erishdik. 3 ta qiymatdan eng kattasi qaysi? Mana bu bo'ladi. Endi agar mana buning kvadrati, mana bularning kvadratlar yig'indisidan katta bo'lsa, hozir tekshirsak, u o'tmas burchakli 3 burchak bo'ladi. Agar mana bundan kichik bo'lsa, ular mana buning kvadrati ulardan kichik bo'lsa, o'tkir burchakli 3 burchak bo'ladi. Xo'p, demak, tekshiramiz. Buning kvadrati bilan buning kvadratini yig'indisini olamiz. 1/2 ning kvadrati nechaga teng? 1/4 ga teng. Plus sinus kvadrat 40 gradus bo'ladi. Va mana bu yerga hech qanday ishora qo'ymaymiz hozircha. Xo'p, ildiz ostida mana buning kvadratini olsam, mana bu formulaga qo'yibman-da.
Hop, izos 3 taksim 2'nin kvadratı ise 3 taksim 4 bu kaladı. Endi karayla dostlar. Agar mana bu 45 gradus bo'lganda edi, 45 gradus bo'lganda edi. U izosida 2 taksim 2 ga teng bo'lardi, uning kvadratı bo'lardi. Kvadrat qo'shilgan bo'lardikda 2 taksim 4 bo'lardi. 2 taksim 4 ni 1 taksim 4 ga qo'shsam 3 taksim 4 bo'lgan bo'lardi. Ana shunda mana bunga teng bo'lgan bo'lardi. Lekin mana bu 40 gradusga teng. Demak, u izosi 2 taksim 2 dan kichik u. İzosi 2 taksim 2 dan kichik degani mana bu 1 taksim 4 ga qo'shsam ham buni 3 taksim 4 dan kichik son chiqadi degani. Demak, mana bu tomon katta bo'lar ekan bundan. Demak, katta bo'ldi degani nima degani bu? O'tmas burchakli uchburchak bo'ldi degani. Demak, bu yerda o'tmas burchakli uchburchak degan qaysi javob bilan o'tmas. O'tmas burchakli uchburchak degan javob mana B javobga keltirilgan aziz do'stlar. Menimcha tushundilaring. Bu gradus qanchalik ortib borsa, o'z-o'zidan qiymatlar kattarib boradi. Bir xil sinus qiymat bo'lyapti-ku, faqat sinus bo'lyapti. Sekin kattalashib boraveradi. Gradus pasaygan sari qiymatlar ham kamayib boradi. Endi menimcha tushundilaring buni. Mana agar mana bu 45 gradus bo'lganda, mana bunga teng bo'lgan bo'lardi-da bu qaysi burchak to'g'ri burchakli uch burchak bo'lib qolardi agar bular teng ham bo'la olmayapti, demak kichik bo'lyapti bu yerda, bu o'tmas burchakli uch burchak bo'ladi. Hop, 7-chi misolimizda aytilyaptiki, hop, uzunliklari 3, 4, 5, 6, 7 bo'lgan kesmalardan deyapti. Nechta teng yonli bo'lmagan o'tmas burchakli uch burchaklar yasash mumkin deyilyapti. Hop, endi o'tmas burchakli. Misol uchun bitta mana bu eng kichik tomonini A deyin. Undan keyingisini B deyin, eng katta tomonini C deyin, ya'ni o'tmas burchak qarshisidagi tomon. Hop, endi do'stlar, o'zi uchburchak bo'lish uchun nima bo'lishi kerak edi? Eng katta tomonining, masal A ni B ga yig'indisi A plus B katta bo'lishi kerak eng katta tomondan ham. To'g'rimi? Kvadrat bo'lmagan holatida. Ya'ni A ni B ga yig'indisi mana bu tomondan katta bo'lishi kerak uchburchak bo'lishi uchun. Kvadrat bo'lmagan holatda, ya'ni mana shu shartni bajarsa bu uchburchak bo'la oladi. Bu birinchi shartimiz. Keyingi shartimiz o'tmas burchakli uchburchakda mana bunday qonun qoida bor. Ya'ni mana buning kvadrati, ya'ni A ning kvadrati plus B ning kvadrati kichik C ning kvadratidan katta tomonda. Mana shunga shart bor. Mana shu shartni bajarsa bu o'tmas burchakli uchburchak bo'ladi. Demak, mana shu shartni ham mana shu shartlarni ham bajarish kerak biz qo'ygan qiymatlar. Endi bizdan eng katta qiymatdan boshlaylik o'tmas burchak tomonimizga. Mana shuni 7 ni beraylik dastlab. Hop, 7 bersak, mana bu sanning o'rniga 7 qo'ysak 49. 49 katta bo'lish kerak qolgan ikki tomonda. Misol uchun 6 bilan, ya'ni 6 36 bo'ladi, 36 plus hop, 5 ga 5 25 bersiz. Ikkinchisiga 5 ni bersam, u nima bo'lib ketadi? O'zidan katta bo'lib ketadi 49 dan bera olmayman 5 ni. Hop, 4 ni bersamchi, 4 x 4 16. Hop, 16. 16 ni mana bunga qo'ysak necha bo'ladi? 36 ga 16 ni. Qo'ysak, hop, u ham katta bo'lib ketadi, demak, uni ham ola olmas ekanmiz. 4 3 ni ola olar ekanmiz faqatgina. 3 ni ola olar ekanmiz. 3 ning kvadrati 9. Bu nima kichik albatta bundan, bu 45 ga teng. Demak, 49 dan kichik bo'lsa bu endi 6 bilan 3 ekan. Demak 3, 6 va 7 degan tomonlar bo'lar ekan. Endi mana bu bo'yicha tekshirib ko'rsakchi, eng kichik tomonlarni yig'insa mana bu tomonlar albatta katta. Demak bu bo'ladi. Bu birinchi yechimimiz. Endi ikkinchisiga. Hop, 36. Hop, nechini oldik? 4 ni oldikmi? 4 ni ololmadikmi? 4 ni olsak 4 6 4 16, demak boshqa hop 6 ga taalluqli bo'lgan qiymat yo'qolgan, qolganlarni qo'ysak barchasi oshib ketar ekan. Hop, keyingisiga o'tamiz. 5 bilan nechini ola olaman? 4 ni olayin. 5 shu 5 ning kvadrati 25 plus 4 ning kvadrati 16. Buni qo'ysak hop 41, to'g'rimi? 41 41 49 dan kichik, demak buni ham ola olamiz. Demak hop, 4, 5 va 7 bo'lyapti.
Endi bu mana bu shartni bajaradimi? Bundan buni qo'shsak 7 dan katta, ya'ni 9 bo'ladi. Bu bajarar ekan, demak, bu ikkinchi yechimimiz. Hop, endi 4 bilan 3ni olsamchi? 4 bilan 3ni olsam. Hop. 4 bilan 3 emas, 5 bilan 3ni olamiz. 5 kere 5 25. Hop, plus keyingisi 3ni oldim, 9. Qo'shsam bunga necha bo'ladi? 34. Bu bo'ladi, demak, to'g'rimi? Demak, hop. 3 bu 5 u 7. Endi bu bunu bajardi. Mana bunu ham bajaradi, to'g'rimi? 3 ga 5 ni qo'shsak 8. Mana bu tomonidan katta, demak. Bu ham bo'ladi. Endi 3 5 bilan hop 3 ni oldik. Endi 4 ga o'tamiz. 4 bilan 3 ni ola olamanmi? 4 bilan 3 ni. 4 bilan 3 ni ola olmayman 7 ga. Çünkü mesela 4 bilan 3 doğru. Mana bu yerda bajarishi mumkin. 4 ning kvadrati 16, 3 ning kvadrati 9, 25 bo'ladi. Lekin mana buni bajarmaydi-da u. Misol uchun 3 4 7 olsak, bunda 3 burchak bo'lmaydi. 3 ga 4 ni qo'ysak 7 bo'lib qoladi. Hech qachon mana bu tomoniga, mana bu tomonini qo'shganimizda 3 burchak bo'lmaydi. To'g'ri, bunda o'z bilan teppa-teng bo'lib qoladi ular yig'indisi. Mana bu shartni bajarilmagani uchun 3 bilan 3 4 7 degani ola olmaymiz. Hop, shu bilan 7 ga eng katta tomon 7 ga tengligi yo'qoladi va undan keyingisiga o'tamiz. 6 ga eng katta tomoni 6 deylik. 36 katta bo'lishi kerak qolgan ikkita tomondan. Hop, 5 bilan 4 ola olmayman. 5 bilan 3 ni olsamchi, 5 ning kvadrati 25, 3 ning kvadrati 9. Hop, 25 ga 9 ni qo'ysak 34. Demak, ola olar ekanmiz. 3 3 5 6 bo'lyapti. 3 5 6. Endi keyingisichi. Keyingisi. 3 bilan 5 bilan 3. Undan ketin. 5 ga ta'liq ola olmayman. 3 bilan 4 ni olsamchi, 3 ning 4 ning kvadrati 16, 1 ning kvadrati 25. Demak, ola olar ekanman uni ham. Ya'ni 3 4 va 6 bo'lyapti. 3 4 6. Mana 3 ga 4 ni qo'ysam 7, mana bundan katta, demak, bo'ladi bu. Hop, eng kattasini 5 deb ko'rsamchi, 5 ning kvadrati 25, mana bularning kvadrati ham 25 ga teng bo'lmasa ekan, demak, ular. Demak, mana shular yechim ekan do'stlar. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta degan. Jami 5 ta bo'lar ekan, 5 ta degan javob esa mana D javobda keltirilgan. Hop, 8-chi misolimizda aytilyapti, quyidagi sonlardan deyapti. Qaysi 3 tasi o'tkir burchakli 3 burchakning tomonlarini ifodalaydi, deyapti. O'tkir burchakning formulasi mana bu tengsizligi. Ya'ni eng katta tomoni S o'tkir burchakda ana shu eng katta tomoni qolgan ikkita tomonlarning kvadratlar yig'indisidan kichik bo'lishi kerak. Hop, misol uchun mana buni olib qarasak. 4 ning kvadrati 16, 3 ning kvadrati 9, buni qo'shsak 4 ning 2 ning kvadrati 4, 13 bo'ladi, bo'lmaydi. Demak, bu javob ketdi o'z-o'zidan. Bundachi 7 ning kvadrati 49, mana 5 ning kvadrati 25, 16. 25 ga 16 ni qo'shsak endi 41 ga teng. Demak, bu nima bo'lyapti? Kichik bo'lyapti. Mana bu katta bo'lyapti mana bundan. Mana bu 7 ning kvadrati 49 bo'ladi. Mana 5 ning kvadrati 4 ning kvadrati bilan mana 25 ning kvadratini qo'shsak 41 ga teng. U mana bundan kichik. Demak, bu o'tkir emas, o'tmas burchakli uch burchak bo'lyapti. Bundachi 36 ga 25. 36 ga 25 ni qo'ysak bajaradi. Demak, bu yerda mana C javob. Chunki qaranglar. C javob bo'ladi, to'shni. Mana formulaga qo'yadigan bo'lsak, ikkita kichkina tomoni mana bu. 5 ning kvadrati 25 plus 6 ning kvadrati 36. Mana shu katta bo'lish kerak ekan, 7 ning kvadrati, ya'ni 49 dan. Bunga buni qo'ysak, 6 ga 5 ni qo'ysak 11 ning 1-i, 5 ga 2 ni qo'ysak 3, 2 mana buni qo'shsak 50, 61 bo'lar ekan. 61 dan katta 49 dan. 61 49 dan katta albatta bo'ladi, demak, eng to'g'ri javob C javob bo'ladi, do'stlar.